Assalomu alaykum kutubxona xazinasi kanalimiz a'zolari. Bugun biz sizlarga Xudoyberdi To'xtaboyevning 5 bolali yigitcha asarini o'qib eshittiramiz. 1-qism. Tanishing do'sti Ma'rufjon. Og'ir urush yillari. Shurishning kasofati tufayli butun qishloqlar huvillab qolgan. Yosh o'qari barcha urushning tashvishi bilan yashaydi. Ular orasida bir oz quv, bir oz shaddod, bir oz latifqo'y, ammo juda ham pok Orifjon ismli bola ham bor. Urushning kulfatlari uning ham yelkasiga tushgan. Bu vaqtda uning o'zi yarim hazil, yarim chin qilib shunday deydi. Belim sal bukibroq, buni o'zim ham tan olaman. Ukalarimni ko'taraverib, shunaqangi bo'lib qolganman. Bo'yim ham tengqurlarimga qaraganda sal pastroq. Buni ham inkor qilmayman. Men yuqoriga qarab o'saman deganimda ukalarim yelkamga minib olib, pastga qarab bosisha bergan. Shuning uchun pakanaroq bo'lib qolganman. 5 bolali deyishlarga ham rostini aytsam uncha jahlim chiqmaydi. Nega desangiz, chindan ham roppa-rosa 5 ukam bor. 5 shovni ham o'zim katta qilganman. Oyijonim traktorchi. Urush boshlangandan buyon kechasi-yu kunduzi dalada. Orifjon tabiatdan sho'x bola. Og'ir paytlarda o'ziga o'zi latifa aytib, o'vinib o'tiradi. Kuni bo'yi makka o'qqalaydi. Sigirning tagini tozalaydi, pol artadi, o'tini yoradi, kir yuvadi. Ba'zan o'zi singari tengqurlarining o'yinlariga aralashib ketishini xayol qilmadi. Ammo o'yiniga berilib ketib, uydagi ishlarini qolib ketishidan qo'rqadi. Shu tariqa iste'dodli yozuvchi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning 5 bolali yigitcha romanining qahramoni Orifjonning qiziqarli, ammo og'ir hayot yo'li boshlanadi. Uning xarakteridagi ba'zi bir jihatlar adibning Sariq devni minib romanidagi yoqimtoy Hoshimjonni esga tushiradi. Ularning sho'xligi ham, quvligi ham, xayolparastligi ham, adolatga intilishlari ham go'yo bir qarashda bir-biriga aynan o'xshashdek bo'lib tuyuladi. Ammo 5 bolali yigitcha romanini sinchiklab o'qigan kitobxon bu xildagi o'xshashlikning juda ham yuzagi ekanligiga ishonchlik hosil qiladi. Bu farq avvalo hayotiy materialning o'zgachaligiga qahramonlarning turli sharoitlarda harakat qilishlarida, ularning bir-birlariga mutlaqo o'xshamaydigan yorqin taqdirlarining haqqoniy yaratilganida. 5 bolali yigitcha romanidagi voqealar Orifjonning hikoyasi orqali beriladi. Uning hikoyasi bilan tanishar ekansiz, gohida beixtiyor jilmayasiz, qahqaha otib kulasiz, gohida urush yillariga kecha-yu kunduz tinimsiz mehnat qilgan vatanparvar odamlarning buyuk ishlariga tasanno aytasiz. Gohida ko'pchilikdan ajralib qolgan ortiqcha kishilarning qiliqlaridan jirkanasiz. Hech kimga sir emaski, bolalarning hayot va odamlar haqidagi tasavvurlarida juda ham toza va musaffo bo'ladi. Ular borliqdagi tabiiy holda qabul qiladi. Shu sababli Orifjonning odamlar haqida hikoyalari kishini o'ylashga, fikrlashga undaydi. Mana uning dadasi, bir o'zi bitta traktorning ishini bemalol bajaradigan. Bu odam armiyaga chaqiruv qog'ozi kelganida kolxozdagi ishini qolib ketayotganligidan ko'ngli o'ksiydi. Tuni bilan urushdan qaytib kelgunga qadar yetib ortadida o'tin tayyorlab chiqadi. Oyisining xatti-harakatlar va qiliqlari bir e'tibor bering. Butun umri mehnat bilan o'tgan bu ayolning oyog'ida doimo kerza etik, erkaklarning paxtali shimi, ignida serpaxta fufayka. Boshida quloqchin, yuzlari kir, qo'llari moy bo'lib yuradi. U eriga chaqiruv qog'ozi kelganida uni xijalay-xijalay o'qib chiqadi. Huzur qilib non chaynayotgan o'g'li omonning kir boshligi yuzini bosib, o'y surib ketadi. Uyqusizlikdan traktorning tagida qolib ketgan bu ayolning obrazi uzoq vaqt kitobxonning xotirasidan saqlanib qoladi. Adib hayotiy bo'yoqlar va ranglarda juda ham o'rinli foydalanadi. Shu sababli romanda yaratilgan ayrim obrazlar va kartinalar yozuvchining mahoratli tovori takomillashib borayotganini ko'rsatib turibdi. Men bu urunda urushda bir oyog'ini yo'qotib kelgan general bilan qo'l berib so'rashganligiga pesh qilib gapirib yuradigan to'rona makini ham, darsda afanda latifalarni aytib beradigan rozi qamakini ham, ona bola raisni ham, har gapining birida mozori sharif deb turmasa ko'ngli joyiga tushmaydigan meli baqolni ham, mo'ylovining uchlarini buralib-buralib borib quloqining orqasiga o'tib ketgan temir yo'l qorovulini ham,
pakana buvani ham ko'zda tutayotgandirman. Har biri o'zining xulqi, odati, qiliqlari, taqdiri bilan kitobxonning ko'z o'ngida ravshan gavdalanadi. Shuningdek, urush yillaridagi o'qish kartinasi ham, bolalar uyidagi yetim bolalarning yashash tarzlari ham juda tiniq chiziladi. Yosh kitobxon kichkintoylarining urush davridagi hayoti bilan tanishar ekan, bugungi kundagi farovon hayotning qadriga shu qadar yetkisi keladi. Romandagi Parpi buva va O'ris xola obrazlari ham shu yozuvchi tomonidan alohida mehr-muhabbat bilan chiziladi. Ikkala obraz talqinida ham Xudoyberdi To'xtaboyev ijodiga xos eng yaxshi fazilat aks etgan. Qolaversa, bu obrazlar Orifjonning tasarrufiga orqali beriladi. Orifjon bo'lsa, Parpi buva bilan O'ris xolaning inson sifatidagi o'ziga xos fazilatlari va nuqsonlaridan juda ham samimiy hikoya qiladi. Aytaylik, Parpi buva chin vatanparvar. U bir paytlar qo'lida qurol bilan jang qilgan. Oradan yillar o'tadi. Nemis fashist bosqinchilari Parpi buvaning nazarida Germonning har bitta o'qi aravaning gupchagidek keladi. O'sha Germon deganlari juda zo'r bo'lsa, ko'rshermatcha bo'lardi, deydi u. U Germonni yengish uchun frontda jang qilayotgan o'g'illariga zambarak sovg'a qilmoqchi bo'ladi. Shu maqsadda mayizi, o'rigi, oq jo'xorisi, sigiri, buzog'ini sotadi. To'plangan bir xuruch pulli ham yetmaydi. Hatto yomon ko'rgan kishisi meli baqqoldan qarz olib bo'lsa ham zambarak sotib olmoqchi bo'ladi. O'ris xola yurtning boshiga og'ir kun tushganda yetimxonaga tushgan bolalarni boshini silaydi. Besh bolali yigitcha romanning asosida Orifjon ukalari va do'stlarini hayotida turadi. Orifjon bo'lsa hamisha to'g'ri yo'ldan yuravermaydi. U ba'zan adolatda qaror topshirish uchun xatolarga ham yo'l qo'yadi. Ukasi Sultonni izlab ko'pgina qiyinchiliklarni boshdan o'tkazadi. Kichik singlisi o'lim to'shagida yotganda unga u bu olib kelish uchun choyqov bozorida tuflisini sotmoqchi bo'ladi. Hatto birovlarning qovunini o'g'irlab bo'lsa ham ukasini ko'nglini olmoqchi bo'ladi. Bola baribir bolada, u doimo adolat bo'lishini istaydi va adolat qidiradi. Lekin turmush murakkab. Turmushning murakkabligini osongina anglab olish ham qiyin. Shu jihatda romandagi sarsonlik, sargardonlik bobi o'zining hayotiyligi, tasvirning tiniqligi bilan alohida ajralib turadi. Xudoyberdi To'xtaboyevning Besh bolali yigitcha romani adibning ilgari asarlaridan ba'zi bir jihatlari bilan farq qiladi. Bu birinchi navbatda yozuvchi uchun ijodiga hayotiy voqealarning yana ham boyliganligi va kuchayganligiga ko'rinadi. Agar adibning avvalgi romanlarida sehrli qalpoqcha yordamida bilan ezgulik qaror toptirish yo'lida harakat qiladigan beg'ubor Hoshimjon bilan tanishgan bo'lsak, bu asar orqali og'ir urush yillarida hayotning qiyinchiliklarini kattalar bilan barbar tortgan, ammo yaxshi kishilar ta'sirida tarbiya topgan, adolatparvar, ezgulikni qaror toptirish yo'lida tinib tinchimaydigan Orifjon va uning do'stlari obrazlari bilan do'stlashib qolamiz. Mana shu tariqa adib o'z kitobxonlarini 2. jahon urushi yillariga ertayu kech tinimsiz mehnat qilib, g'alabani tezlantirishga munosib hissasini qo'shgan xalqimizning buyuk bardoshi va mislsiz matonati bilan tanishtiradi.